Assalamu alaikum. Bugün biz ijtimoiy hayot va din fanimizning milliy tillar yahudiylik mavzusini birga ko'rib chiqamiz. Bugungi dars mashg'ulotimizning rejalari ular yahudiylik dinining yuzaga kelish tarixi, yahudiylik dinining ta'limoti, yahudiylik manbalari, yahudiylik dindagi oqimlar, Markaziy Osiyo yahudiylarining Buxoro yahudiylari deb atalishi, Buxoro yahudiylarining hayot tarzi deb nomlanadi. Mavzuni boshlashdan oldin shuni aytmoqchimanki, bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida O'zbekiston yagona vatan timsoli ostida 130dan ortiq millat va elat vakillari baxt va inoq bo'lib yashab kelmoqda. O'zbekiston Respublikasida bugungi kunda barcha din vakillariga shart-sharoitlar yetarlicha mavjud. O'zbekiston Respublikasida 16 diniy konfessiya faoliyat yuritib bormoqda. Bundan ko'rinib turibdiki, biz bugungi kunda jamiyatimizda tolerantlik asosida yashab kelmoqdamiz. Buni nafaqat hayot tarzimizda, balki qonunchiligimizda ham ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 31 moddasida har bir fuqaro o'z istagan dinga e'tiqod qilishi yoki e'tiqod qilmasligi mumkinligi, diniy qarashlarni majburan singdirishga yo'l qo'yilmasligi aytib o'tilgan. O'zbekiston Respublikasida barcha din vakillari o'z urf-odat marosimlarini ado etishlari mumkin, albatta qonun doirasida. Shu jumladan O'zbekiston Respublikasida bugungi kunda yahudiylar ham yashab kelmoqda. Xo'sh, yahudiylik dini bu qanday din hisoblanadi? Biz dinshunoslik darsidan bilamizki, dinning kelib chiqish tarixi va uning tarqalish shakliga ko'ra dinlar 3 guruhga bo'linadi. Bular urf qabila dinlari, ya'ni ibtidoiy dinlar, milliy dinlar hamda jahon dinlar. Bugun siz bilan ko'rib chiqadiganimiz yahudiylik dini milliy dinlarga kiradi. Milliy dinlar odatda yagona bitta xalqqa xos bo'lgan va shu xalqning urf-odatlariga xos bo'lgan, faqat shu xalq tomonidan e'tiqod qilinadigan dinni biz millat dini yoki milliy dinlar deb ataymiz. Yahudiylik dinining vujudga kelish tarixiga nazar soladigan bo'lsak, yahudiylik dini miloddan avvalgi 2. mingyillikning oxirlarida Falastinda vujudga kelgan yakka xudolik g'oyasini targ'ib qilgan din hisoblanadi. Yahudiylik millat dini bo'lib, faqatgina yahudiy xalqiga mos. Yahudiy so'zining kelib chiqishi haqida turli fikrlar mavjud, jumladan ota-bobolarimizdan Abrayxon Beruniy o'zining qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar kitobida yahudiylar bu so'z, ya'ni yahudiy so'zining kelib chiqishi, urf-odati, marosimi haqida gap boradi va yahudiylarning kelib chiqishi haqida yahudiylar bu so'zni somiylar tillarida xoda, tavba qilmoq qilganlar yoki tavba qilganlar deb atashlari da'vo qilib chiqishlarini ta'kidlasa yoki yana bir iborada yahudiy so'zi bu Banu Isroil hukmronlik qilgan Yaqub payg'ambarning nomiga nisbat berilganligini aytib o'tgan. Abrayxon Beruniy qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asarida yahudiy xalqlarning kelib chiqishi, tarixi, urf-odat marosimlar haqida ham kerakli ma'lumotlarni bizgacha yetkazgan. Har bir dinda bo'lgani kabi yahudiylik dinida ham o'zining payg'ambarlari mavjud. Undan ortiq payg'ambarlarni ko'rishimiz mumkin. Bular Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom, Ishoq alayhissalom, Yaqub alayhissalom va boshqalardir. Yahudiylik dini dunyo bo'yicha keng tarqalgan dinlardan biri hisoblanadi. Garchi milliy din bo'lishiga qaramasdan o'z tarafdorlariga ega bo'lgan din hisoblanadi. Yahudiylik dinining dunyoda keng tarqalishiga sabab ko'plab nizolar, urushlar va kelishmovchiliklar ham bo'lgan. Yahudiy xalqi ko'chib yashashga majbur bo'lgan. Yahudiylik dunyoda keng tarqalgan monoteistik dinlardan biridir. Unga e'tiqod qiluvchilar hozirgi kunda jami 14 million kishini tashkil qiladi. Jumladan Isroilda 4.7 million, 7 million ya'ni aholining 8%, AQShda 6 million, Rossiyada 1.5 million va boshqa mamlakatlarda ham keng tarqalganligini ko'rishimiz mumkin. Yahudiylik dinida ham boshqa dinlar sifatida shakllanish tarixiga ega. Yahudiylik dini tarixini o'rganishda asosiy manba bu Bibliya bo'lib hisoblanadi. Shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin. Bu Bibliya xristianlik dinining ham muqaddas manbasi emasmi? To'g'ri, Bibliya xristianlik dinining ham muqaddas manbasi hisoblanadi. Ayni paytda Bibliyani biz tarixlanishga kelib chiqish nazariyasiga ko'ra ikkiga bo'lishimiz mumkin. Bular eski ahd qismi va yangi ahd qismi.
eski kısmı bu Yahudilerin tarihiyle başlangan, Uhudat marasımlarıyla başlangan kısmı hesablanadı ve bevosta Yahudili dininin mukaddes manbasıdır. Bibliya sözü Yunan tilida kitob degan ma'noni bildiradi. Yahudiler onu sofre deb ham ataydilar. Bani İsrail halkı şekillengen paytda o'rganish uchun uning tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, aynan o'sha davrdagi Yahudi millatining xalqlari shakllanish davrida İsrail, Yahudi, İbroniy deb atalishlari Araplar bilan ko'rsatib o'tadilar va aynan shu tillarda yaqin bo'lganligi uchun ham aynan shu tillarda ular o'zlarining asarlaridagi muqaddas manbalarni yozib qoldirganliklarini ko'rishimiz mumkin. Barcha dinlarda bo'lgani kabi Yahudiy dinlarda ham o'zining urf-odati, marosimi mavjud. Ularning payg'ambarlari va ularning o'zlarining o'sha payg'ambarlariga yoki masalan urf-odat dini ilohiylikdan kelib chiqib ado etadigan marosimlarga ega. Misol uchun Quddusdagi yig'i devorni olishimiz mumkin. Yahudiy xalqi bu yerga kelib o'z to'at ibodatlarini yoki masalan sig'inish urf-odatlarini bajaradilar. Bu Yahudilik dinida yig'i devori yoki g'arbiy devor ham deb ataladi. Bu ivrit tilida Katelha Maravi, ya'ni Quddusdagi ibodatxona tepaligi atrofida joylashgan bo'lib, bu tayanch devorning bir qismi hisoblanadi. Uning uzunligi 485 metrni tashkil qiladi. U miloddiy keyingi 70-yinchi yillarda g'inglar tomonidan ikkinchi ibodatxonaning vayron qilinishida butunlay vayron qilingan hisoblanadi. Yahudiylik dinida rivojlanish tarixi va urf-odat marosimlari bizgacha yetib kelgan va bu manba asosan uning muqaddas manbalarida keng bayon qilingan. Yahudiylarning Markaziy Osiyoga kirib kelishi miloddan avvalgi 722 yilda İsrail podshohligi Assur tomonidan, miloddan avvalgi 586 yilda esa Bobul talab tomonidan bosib olingach, Yahudiy xalqining bir qismi o'lkadan haydab chiqarildi. Bu esa Yahudiylarning Osiyo o'lkalari bo'ylab tarqalib ketishiga sabab bo'ldi. Yahudiylar O'rta Osiyoda So'g Diyona davlati davrida, ya'ni miloddan avvalgi 2-chi asrda paydo bo'ldilar. Ular Iron, Marga kelib, so'ng Buxoro, Samarqand, Shahrisabz va boshqa shaharlarga borib, keng tarqaldilar. O'sha davrda eng rivojlangan davlatlar hisoblangan Mesopotamiya, Bobul, Akkad, Sumer davlatlarida ham Yahudiylar bo'lib yashay boshlaganlar. Keling, Bobul davlati haqida qisqacha gapirib o'tsak. Bobul, Bobul Sumercha, Kandigara, Akkadcha, Babilon, aynan xudo darvozasi, ya'ni xudolar darvozasi degan ma'noni bildiruvchi davlat hisoblanadi. Mesopotamiyaning shimoliy qismida Frot deb nomlanadi. Frot daryosi bo'yida joylashgan shahar, hozirgi Hilla shahri, ya'ni Iroq hududiga to'g'ri keladi. Bobul dastlab Akkad shohi Sargon I davrida aynan afsonaviy davlat 3-chi sulola hujjatlarida tilga olinadi. Sargon I davrida Bobul davlati gullab yashagan hisoblanadi. Undan keyingi davlatimiz bu Akkad davlati. Akkad Agade ham deb ataladi. Mesopotamiyadagi qadimiy shahar, hozirgi Bag'dodning janubiy g'arbida aniq joylashgan yer ma'lum emas. Miloddan avvalgi 24-22 asrlarda Mesopotamiya va Elamdan tarkib topgan davlat markazi hisoblanadi. Akkad nomi keyinchalik janubiy Mesopotamiyaning butun shimoliy hududiga nisbatan aytilgan, taxminan miloddan avvalgi 2200 yillarda ko'chmanchi butik qabilalar tomonidan tormoq qilingan. Biz bu haqdagi ma'lumotlar va Yahudiylik dinining urf-odat marosimlari haqidagi ma'lumotlarni biz o'ram shaklida bizgacha yetib kelgan Tora yoki Tavrot muqaddas kitobdan ham bilishimiz mumkin. Tavrot bu rus tilida Tora tarjima qilinganda, Tora esa bu arab tilidagi tarjimasi Tavrot, ya'ni Muso payg'ambarga nozil bo'lgan kitob degan ma'noni bildiradi. Musoga tegishli bo'lgan bu kitob 5 kitobni o'z ichiga oladi. Bu Tavrot deb ataladi. Quyidagi kitoblardan iborat hisoblanadi. Birinchisi borliq yoki ibtidor. Ikkinchisi chiqish. Uchinchisi levit. To'rtinchisi sonlar. Va beshinchisi ikkinchi qonun kitoblari hisoblanadi. Har bir dinning o'z muqaddas manbalari hisobi bor. Misol uchun islom dinida Qur'on Karim va hadis sharif va boshqa dinlarda ham o'zlarining muqaddas dinlarida muqaddas kitoblari mavjud. Har bir dinda bo'lgan oqimlar kabi Yahudiylik dinida ham oqimlar mavjud. Yahudiylikdagi oqimlar ikki turga bo'linadi. Bular
kadimi akımlar ve zamanavi akımlardır. Kadimi akımların özü sadukiler, farziler, liseyler gibi akımlar var. Zamanavi akımlar ise siyanistler, kayta kuruçlar gibi akımlarını kırtışımız mümkün. Başka dinlerde bölgeni gibi Yahudilikin de ham, ana kıyda cezvelde ham kırtışımız mümkün. Siyasi fırkalar mavcud ve bu fırkalar Yahudilikinin urf-odatları, marosimlari, an'analarini özü olup, her bir dini fırkaların öz maksadı, siyasi g'oyalari ve özlerinin timsollari mavcud. Keling biz oqimlardan biri hisoblangan saduqiylar haqida qisqacha to'xtalib o'tsak. Saduqiylar, saduqiy nomi podshoh Davud payg'ambar davrida yashagan ruhoniy saduq ism bilan bog'liq. Ko'plab mansabdor ruhoniylar saduqiy bo'lganlar. Ular diniy ishlarda faqat qonun, ya'ni Musoning 5 kitobini tan olganlar. Biz Musoning 5 kitobini yuqorida ta'kidlab o'tgan edik. Qonunda ruhoniylar qurbonliklar, ibodatlar haqida söz boradi va qiyomat haqida hiç narsa aytilmaydi. Shuning uchun ham saduqiylar o'lganlarning qayta tirilishiga ishonmaydilar. Undan keyingi oqimimiz bu farziylar. Farziy nomi qadimiy yahudiy tilidagi tushuntirish, ajratib ko'rsatish so'zidan olingan bo'lib, ular Musoning qonunini shartlaganlar va oddiy odamlarga o'rgatganlar. Farziylar Muso zamonidan beri og'zaki an'ana davom etib kelyapti deb hisoblaydilar. Ular har bir millat ehtiyojlarini qondirish uchun shartlar oladi deb biladiganlar sirasiga kiradi. Undan keyingi oqimimiz bu yesseylar. Yesseylar Quddisdagi ko'pgina ruhoniylar, Xudo ulardan talab qilganlaridek yashamas edilar. Undan tashqari rimliklar ba'zi diniy mansablarga Musoning qonuniga nomuvofiq munosib bo'lmagan shaxslarni tayinlagan deb hisoblardilar. Buni ko'rgan bir guruh ruhoniylar bizda ibodat qilish va qurbonlik qilish qonunga to'g'ri kelmay qoldi deb hisoblaydilar va Quddusni tashlab yahudiy sahrolarga chiqib ketib o'sha yerda yashaydilar va kun kechiradilar. Ularni yesseylar deb atashgan, ya'ni Xudo tomonidan yuborilganlar. Ular missiyaning kelishi va Quddusda qachonlardir kelib yashashiga, ibodat qilishga ishonganlar. Keyingi oqimimiz siyonizm oqimi yoki ziyonizm deb ataladi. Bu nom Quddusdagi Sion, ya'ni Zion tog'i bilan bog'liq bo'lib hisoblanadi. Bu oqim avstriyalik yahudiy jurnalist Herselning nemis tilidagi Yahudiylar davlati risolasi asosida 19-asr oxirlarida tuzilgan siyonizm ilk davrlarda rabbiylar tomonidan qo'llab-quvvatlangan. Bu oqimning maqsadi yahudiylarni Xudo tomonidan tanlangan mumtoz xalq ekanligini targ'ib etish va ularni o'zlari yashab turgan turli o'lkalardan Falastinga milliy birlashishga erishish o'zlarining da'vati bilan chiqqanlar. Undan keyingi demak oqimlarimizdan biri bu qayta quruvchilar oqimi. Yahudiylar ilohlovchilari orasida yahudiy dinini isloh qilish va uni o'rta asrlardagi holatiga qaytarish tarafdorlari ko'pchilikni tashkil qiladi. Ularning fikricha dinni qaysidir bir jihatdan tanqid qilish uning ta'sir kuchini kamaytirishdan iborat bo'ladi. Shuning uchun ham dinning o'zi qanday bo'lsa, uni shundayligicha qabul qilish kerak, ya'ni unga o'zgartirish kiritish kerak emas deb hisoblaydilar. Bu fikr tarafdorlari yahudiy ruhoniylari orasida va Isroil davlati arboblari o'rtasida keng tarqalgan. Ular o'zlarini qayta quruvchilar deb ataydilar va qayta quruvchilar yahudiylikni siyonizm g'oyalari bilan qayta ishlab, uni ravinchilik holatiga qaytarishga urinadilar. Bundan keyingi oqimlarimiz yoki harakat firqalarimiz ham mavjudki, ular bevosita yahudiylik dinining tashkilotlari bo'lib hisoblanib, yoki mason tashkilotini ham olishimiz mumkin. Mason tashkiloti ham aynan o'sha yahudiy bo'lmagan millatlarni doimiy shakllanib bir-birlari bilan urushib nizo janjal qilib yuruvchi xalqlarga bo'lib tashlaydilar. Ular xalqlarni o'sha yahudiylikni agar biron bir firqa yoki ta'limotlarini tan olmasalar, ular o'z maqsadlarini amalga oshirish uchun yahudiylik ta'limotini targ'ib qiladilar. Bundan tashqari yahudiylik dinida mason tashkilotining o'zining ramzlari ham mavjud. O'zining xatti-harakatlari bilan ular boshqa firqalardan farq qiladi. Yahudiylik dinining timsollari, yulduz yoki masalan 12 burchakli yulduz, 4 burchakli yulduz yoki shamlarni ko'rishimiz mumkin.
Yahudilikdən də ham, başqa dinlərdə bilgən kəbi urf-odat mərasimlər və özlərinin milli taamları, milli bayramları mövcud. Odatda Yahudilikdəki vəkillər insanlar şənbə gününü müqəddəs gün deyə hesablayırlar və onların işə Pesah kəbi milli urf-odat mərasimləri ham mövcud. Yahudilik dini Markazi Osiyo'ya qanday kirib keldi? Markazi Osiyo Yahudilarining Buxoro Yahudilari deb atalishiga sabab mavjud. 18-chi asrning boshlarida O'rta Osiyoda yuz bergan siyosiy jarayonlar tufayli Yahudilar Iron, Afg'oniston, Xiva, Qo'qon va Buxoro jamoalariga bo'linib ketadi. 19-chi asrning ikkinchi yarmida Rossiya imperiyasi tomonidan O'rta Osiyoning bir qismi bosib olinishi Yahudilarning yana Turkiston va Buxoro jamoalariga bo'linib ketishiga olib keladi. O'rta Osiyo Yahudolari Yahudilari Buxoro amirligiga kelib yashaganliklar tufayli Buxoro Yahudilari deb tanilgan bo'lsalar, ularning ko'pchiligi Samarqandda istiqomat qilib, Samarqandda yashaganlar. Buxoro Yahudilarining hayot tarzi bu bugungi kunda Buxoro Yahudilari bemalol o'z urf-odatlarini ado qilib kelmoqdalar. Markaziy Osiyoda 1940 yilgacha Yahudilarning ibrit tilidagi maktablari, davriy va maxsus nashrlari mavjud bo'lgan. 1932 yilda Samarqandda Yahudilar teatri tashkil qilingan. Keyinchalik Yahudiy tilida o'qitish va madaniy faoliyat yuritish to'xtatilgan. SSR parchalanib ketgunga qadar Yahudilar asosan shu hududda istiqomat qilganlar. Mustaqilligimiz sharofati tufayli Yahudiy xalqlari bemalol o'z urf-odat va marosimlarini ado etib kelmoqdalar. Bugungi kunda Yahudiy xalqlari Buxoro Yahudiylari ham saqlanib qolgan. Ular ham bemalol o'z urf-odat va marosimlarini bajarib kelmoqdalar. O'zbekistonda nafaqat Yahudiylar, balki boshqa din vakillari uchun ham yetarlicha shart-sharoitlar yaratib berilgan va ularga hech qanday diniy ta'siqlar amalga oshirilmaydi. Albatta, ularning ham, ya'ni Yahudiylarning ham urf-odat marosimlarini ado etishlari bu qonun doirasida amalga oshiriladi. Ya'ni har bir diniy tashkilot, konfessiya yoki har bir diniy muassasa O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi doirasida faoliyat olib boradi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida esa o'sha nafaqat yahudiylar yoki yahudiylik dini, balki barcha din vakillari uchun vijdon erkinligi kafolatlanadi va bu tashkilotlar qonun doirasida faoliyat olib bormoqda. Biz yahudiylar dini tarixi haqida manbalarni aytib o'tmoqchiman. Tasdiqlangan manbalarim bu Abrahom Beroniy qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asari. Bunda yahudiylar dindagi urf-odatlar, marosimlar, uning kelib chiqish tarixi va yahudiy xalq haqida bilsa ma'lumot olsa bo'ladi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Milliy ensiklopediyasi, O'zbekiston Milliy ensiklopediyasi ham aynan yahudiylik dini tarixi haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin. Bundan tashqari tasarrufga adabiyotlar bu yahudiylik dini ma'lumot beruvchi maqolalar, yahudiylik tarixi haqida qiziquvchilar uchun quyidagi adabiyotlarni ham tavsiya qilamiz. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida barcha din vakillari tolerantlik asosida, bag'rikenglik asosida yashab kelmoqda. Biz boshqa xalq millat vakillari dinlarini ham o'zaro hurmat qilib, ularning urf-odat, an'ana va marosimlarini hurmat qilib birga ahil inoq qilib yashab kelmoqdamiz. Shu jumladan yahudiylar ham. Biz ishonamizki, yurtimizda barcha millat va elat vakillari bir ochiq osmon ostida yagona xalq bo'lib birga ahil inoq bo'lib yashaymiz. O'zbekiston Respublikasida buning uchun barcha shart-sharoitlar yetarli. Bugungi mavzumiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.